Assalomu alaykum. Mir Transportation kompaniyasining barcha xodimlari uchun ajoyib yangilik. Endi siz UPayNet xizmatidan hech qanday komissiyasiz foydalanishingiz mumkin va bu faqat bitta to'lov uchun emas, balki to'liq 3 oy davomida amal qiladi. Kompaniya rahbariyati barcha komissiya xarajatlarini o'z zimmasiga oladi. Shunda siz ortiqcha xarajatlarsiz yurtingizdagi yaqinlaringizga xotirjam yordam bera olasiz. UPayNet orqali siz mobil aloqa xizmatlari uchun to'lovlarni, elektr energiyasi, gaz va internet to'lovlarini, kommunal xizmatlar hamda boshqa ko'plab servislarni to'lashingiz, shuningdek aviachiptalarni foizsiz muddatli to'lov asosida qulay tarzda xarid qilishingiz mumkin. Tez, qulay, dunyoning istalgan nuqtasidan. Shunchaki UPayNet ilovasida to'lov vaqtida promokodingizdan foydalaning. To'lovlar soni cheklanmagan. Chunki oila haqida g'amxo'rlik qilish faqat masofa sabab yanada qimmatroq bo'lib qolmasligi kerak. UPayNet uzoqda bo'lsa ham yaqinlarini unutmagan insonlar uchun xizmat. Jamoamiz Miryusuf Mirsabirovga xodimlarini qo'llab-quvvatlagani hamda UPayNet xizmatiga bildirgan ishonchi uchun samimiy minnatdorchilik bildiradi.